salom mana muxlislarim qalaysizlar mana man yana sportzaldaman mana matushka matyushka salom ber assalom assalom hands please? Hey. mana mana kira gira hey kira Hey. Kira rosa chiroyli qiz bo'lgan bilasizlarmi rosa komplimentlar oladi non stob man sizlarga narsa ko'rsazmoqchiman man qaranglar oshxon oshxonam qanaqa ko'p mana shu hammasi bilan ikkita bolam bilan moshinadan mana bu sportzalga kirish juda yam qiyin keyin chiqish ham qiyin machushkai machushka ko'tar mani deydi yig'laydi rashk qiladi kiraga lekin man baribir ham ramalayapman bugun payshanba bo'lsa dushanbadan beri nia bo'ldi man sizlarga video olmoqchi edim sport zalimizni lekin manga замечание qilishdi buyerda to'rt martacha уже urishib berishdi mani н bir marta videoga olganimga xullas man suvdagi zumbiga keldim klassiga shunaqangi zo'r ekan воshe manga rosa yoqdi o'qituvchisi instruktori rosa zo'r ekan bugun ham keldim bugun boshqa instruktor bo'ldi yoshi kattaroq ayol гde 60 ellik oltmish yoshli ayol lekin u ham rosa zo'r qilar ekan bugungisi manga undan ham ko'p yoqdi o'tgan safargisidan ko'ra suvda mashg'ulot e, suvda o'ynaysizlar ni anaqa nima dedi latino такой klubный ashulalar qo'ygan rosa ko'rsanglar kulasizlar ani chol bobo baba, bobojon buvijonlar kluбный ashulalarga suvni ichida o'ynayotgani endi shunaqangi kulgili <laughs> ajoyib amerika ei ajoyib yurtda judayam zo'r bobojon buvijonlar o'ziga juda yam zo'r qarashadi nima keyin yani, man bugun kardio danc klassga keldim tan klassiga yana boshqa yosh katta ayol edi boshqa instruktor edi bugun где о oltmish yetmish yoshda u ham oltmish yosh oltmish besh точно ishqilib u движенияlari rosa qiyinda man boshqa manimcha kelmayman chunki yomon sharmanda bo'lyapman yana oxiriga turyapman hech kimga hech kimga xalaqit qilmaslig uchun no more crackers no more crackers you're have lunch at home no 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 crying crying okay please okay xullas manga suvdagi zumba yoqdi juda ham. kecha biz aika bilan u o'g'li bilan mana manabuyerda suzgani keldik machushka bilan. Did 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 you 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 like like swimming yesterday? Yeah. Did you like, did you have fun with bilankeyin bu yerda ularni mana bu katta o'ynaydigan xonasi borda oilaviy kelib o'ynasanglar bo'ladi zo'r anaqa narsalari undo uchta etajli qanaqadir chiqadigan yani, narsasi bor bolalar uchun o'shanaqalarga chiqishdi ayika bilan biz o'tirdik ularga qarab soat to'qqizgachami kechqurun xullas mazza qilyapman har kuni ikki soat qarashar ekan bolalaringlarga ikki soatdan oshmasligi kerak ekan man bularni ikki soatga tashlab o'zim bilan shug'ullanyapman mazza manimcha toshkentda ham shunaqa narsa ochish kerak o'zbekistonda agar bo'lmasa chunki onalarga ham o'ziga vaqt kerak to'g'rimi mazza qilyapman man shunaqangi bolalarimdan ham olyapman ham o'zimga vaqt ajratyapman qarayapman voy an qaranglar osmonni qanaqa chiroyli qanaqa chiroyli kun rosa kayfiyatim ko'tarilyapti Menga yoqdi, xullas nima bo'ldi anuvi kuni zumba klassiga kelganimda man ozgina video oldimda mana bu suvini basseynini natasha uchun natasha o'rtog'im so'rayotgandi natashani buyerga yozilgin deyapman keyin ular manga instruktor замечание qildi bu yerda video olish mumkin emas deb keyin menejeri kelib замечание qildi buyerda video olish mumkin emas deb keyin hammasidan kechirim so'radim uzr so'radimkeyi hamma darslar tugagandan keyin kiyim almashtirish xonasiga kirganimda yana bitta xotin kelib san nimaga video olding dedi amerikanka keyin u buvijondan ham kechirim so'radim keyin bugun yana boshqasi eslab qoldi boshqa buvijon san nimaga video olding o'sha kuni mumkin emas bilasanmi qildik ishqilib amerikaneslarga yoqmaydigan ish qilsanglar juda ham yomon jahlat chiqib gapiradi ular keyin boshqa qilishdi, qilishdida qilib men uzr sizlarga ola olmayman video Rost rosa замечание qilishdi men bechoralar urushib tashlashdi shu ishqilib o'sha videoni o'chirib tashadim keyin o'sha klasslarni xullas bobojon buvijonlarimizni ko'rsatolmayman sizlarga вот lekin biramallab m ko'rsataman bugunchi bilasizlarmi mana bu yerda ikkinchi etajda shunaqa zo'r trenajerlar bor ekan mana bundoq alohida xonada alohida bundoq ajratilgan area eda butun мышцалaringlarni butun tananlardagi мышцаlariglarni anaqa qilsanglar bo'lar ekan un orkout qilsanglar bo'lar ekan shug'ullansanglar bo'lar ekan har bittasiga и ular elektronniy ekan yangi texnologiya ekan Bitté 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 uh... bitté bitté atan... har bitta trenajor o'sha erda bitta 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 anaqa ketadiada zanjir bo'yicha bitta bitta anaqa birin ketin o'sha har bittasida shug'ullanib nice chiqsanglar butun tananglarni anaqa eksersis qilgan bo'lasizlar und nima edi shug'ullangan bo'lasizlar man o'shani qilmoqchiman unga lekin yozilish kerak ekan appointment qilib tekin lekin просто yozilish kerak chunki endi har hamma endi har bittasini nd sizdan keyin ishqilib hamma bitta vaqtda keyi boi kelib qolmaslig uchun appointment qilish kerak ekan xullas <laughs> o'shanga kelaman voy rosa sizlarga ko'rsatgim kelyapti lekin manimcha ko'rsatolmayman yaxshilab man man sizlarga bilasani ko'rsataman mana kirocni ko'rsataman kirani ko'rsataman kirani ko'rsataman shularga c a sochini qaranglar o'sib ketgan lekin tushirib bo'lmayapti bu soch tepaga o'sib o'saveradi kira manicha kira ayi ketyapti takitoni uch oyligidan suvga o'rgatgan ekan takitoni ko'rsanglar vav shunaqangi mana aika shundoq suvga tashlab yuorati shundoq suvni ichida suzib yuribdi baliqqa o'xshab man anqayib qoldim mai unaq qilolmaydi man o'rgatmaganman shunga anaqa kirani olib kelmoqchiman kirani shunaqa shirin купалнikchalari bor <laughs> shirin emas chiroyli chiroyli kupalnikchalari bor oyim shirin so'zni ishlatemagin deydilar xullas kerani olib kelmoqchiman machushkani chaldochga tashlaymanda mathushkaga нянечкаlar qarab turadida man kerani olib kelaman и suzamizkera bilan bir next to mommy mommy over here with kunвот shunga kerani o'rgatmoqchiman suzishga vaqlikdan ozgina vaqt o'tkazmoqchiman kira bilan kira bilan hech kim vaqt o'tkazmaydi ushular bor kira shu <laughs> sure. hey, dont pull her legs, please. shunaqa gaplar hozircha a sizlar menga aytdinglar viktorinalar qilinglar konkurs qiling qanaqadir nodir qanaqadir qilib bering o'shanda muxlislaringiz ko'payadi dedinglar Men shunaqa qilishni o'ylaganman lekin afsuski meni vaqtim kam deb, bolalarim bilan ishim ko'p butun vaqt keyin uyimga qarashim kerak o'zimga qarashim kerak keyin uni yuborish uni hammasini o'ylash o'zi videolar olishga vaqtim bo'lmayaptida o'shanga uzr hozircha viktorinalar qilolmaman lekin mani bitta sovg'am bor anaqa nima deyilardi sos boru qimmat malakat sos manga berishgan страховка tekinga beradi страховкаlar bu yerda anaqa мед страховка bergan qarasam ikki yuz ellik dollar turar ekan shunaqa eng такой крутой Matthew, we're gonna go home right now. No more ganomr ishqilib o'shani man kimdirga sovg'a qilmoqchiman lekin bilmayman qanaqa qilishni sizlar manga maslahat beringlar qanaqa qilishni o'sha hali ochilmagan u yangi bo'pti mansu qarang yig'layapti hammalarga hozircha xayr sizlarni yaxshi ko'raman hammanlarga a'lo kayfiyat tilayman